Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga ko'ra, so'nggi vaqtlarda qizamiq va qizilcha kasalliklari ortgani e'lon qilindi. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirda dunyoning 150 dan ortiq mamlakatida murakkab epidemiologik vaziyat saqlanmoqda. İctimai tarmoqlarda O'zbekistonda ham qizamiq kasalligi ortgani to'g'risidagi xabarlar tarqaldi. Haqiqatan ham yurtimizda mazkur kasallik bilan xastalangan bemorlar soni ko'paydimi? Hozirgi paytda holat qanday? Sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi mas'ul xodimi holat bo'yicha izoh berdi. Qizamiq kasalligi tana haroratining ko'tarilishi, yuqori nafas yo'llari, ko'z shilliq pardasi, og'iz bo'shlig'ining yallig'lanishi va terida qizil, yirik dog'li toshmalar toshishi orqali namoyon bo'ladigan kasallik. Xastalikni qo'zg'atuvchisi virus hisoblanib, bemor yo'talganda, aksirganda, gaplashganda mayda tomchilar orqali havoga tushadi va keyin nafas yo'llari orqali sog'lom bola organizmiga o'tadi. Qo'shni mamlakatlarimiz hisoblangan Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Rossiya Federatsiyasida ushbu kasallik ko'payganini kuzatyapmiz. Kasallik bo'yicha respublikamiz holat qanday? Qizamiq kasalligi bo'yicha O'zbekiston Respublikasida bugungi kunda epidemiologik barqarorlik kuzatilib turibdi. Chunki bizani atrofimizdagi qo'shni davlatlar 2023-yilda va 2022-yilni yarim yilligidan boshlab qizamiq va qizilcha kasalligi bo'yicha ko'tarilish, ya'ni epidemiologik ko'tarilish ro'yxatga olinib, bu haqida Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti barcha davlatlarga ma'lumot yetkazib berdi. Ana shu ma'lumotlarga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi Sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi qoshidagi olimlar bilan birgalikda biz tahlil qildik. Kasallikni respublikaga kirib kelishini oldini olish va unga qarshi kurashish maqsadida 22-yil 16-noyabrdan 16-dekabrgacha respublikamizdagi barcha 5 yoshgacha, ya'ni 6 oydan 5 yoshgacha bo'lgan bolalarning hammasini qizamiq kasalligi bilan emlash bilan qamrab oldik. Yuqumli kasalliklarga qarshi kurashda albatta emlash samarali vosita hisoblanadi. Respublikamizda ham qizamiq kasalligining oldini olish maqsadida o'tgan bir hafta mobaynida emlash tadbirlari o'tkazildi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Kasallikka qarshi emlangan holatda bemorda yana qayta xastalanish holatlari kuzatiladimi? Emlangan bolalar agar o'z vaqtida ularda immunitet shakllanmagan bo'lsa, albatta ularda bu kasallik bo'lishi mumkin, lekin bu kasallik yengil o'tish holatlarida bo'ladi, og'ir kasalliklardan ular xoli bo'ladi. Asoratlardan bittasi bu yuragining shikastlanishi, o'lim holatlari ham yuzaga kelishi mumkin. Shuning uchun epid ko'rsatma bo'yicha bolalar agar muloqotda bo'lgan bo'lsa, qizamiq kasalligi bilan albatta uni atrofidagi 6 oydan katta bo'lgan bolalarning hammasini qizamiq va qizilcha kasalligiga qarshi emlab olyapmiz. Kasallik boshlangach bemor dastlabki 7-10 kun davomida yotoq tartibiga amal qilishi, sut sabzavotli parhezlarga rioya etishi katta ahamiyatga ega. Mutaxassisning aytishicha, qizamiq kasalligining alomatlari boshqa virusli infeksiyalarga o'xshash bo'lishi ham mumkin ekan. Qizamiq kasalligi asosan qizilcha kasalligi bilan, tepki kasalligi bilan, suv chechak kasalligi bilan o'xshab ketadi yoki birorta bir allergik kasalligiga ham o'xshab ketishi mumkin, chunki toshmalarni toshish, yo'tal boshlanishi, to'satdan ismani baland ko'tarilishi, shu bilan birgalikda o'tkir respirator kasalliklar bilan ham o'xshab ketish holatlari mavjud. Ta'kidlanishicha, mamlakatimizda qayd etilgan kasallikning asosiy sababi xorijga chiqqan va kirib kelayotgan sayyohlar orqali yuqqan. Hozirda qizamiq bilan bog'liq holat barqaror va unga qarshi profilaktik tadbirlar samarali olib borilmoqda. Shunday bo'lsa-da, kasallikka chalinmayman deb xotirjamlikka berilmang. Iroda Baljonova, Jahongir Qosimov, yoshlar.